Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan UZTECH kanali. Aslo qotmas smartfonlar chiqarib kelayotgan Oneplus kompaniyasining yangi Oneplus Nord modeli suratlari va videosi e'lon qilingan edi. Shuningdek, rasmiy taqdimotdan oldin u do'konlarga ham chiqqan. Oneplus nihoyat uzoq kutilgan, dastlab Oneplus 8 Lite yoki Oneplus Z deb nomlanishi taxmin qilingan shu hamyonbop qurilmasi namoyishini o'tkazdi. Oneplus Nord modeli kompaniyaning keyingi yillarda taqdim etib kelinayotgan smartfonlari orasida narxi 500 dollarga yetmaydigan ilk vakildir. Yangi taqdimot onlayn formatda to'ldirilgan barliq unsurlari qo'shilgan holda tashkillashtirildi. Bugungi videoda ushbu smartfonning texnik xususiyatlari va narxi haqida ma'lumot beramiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. OnePlus Nord ekrani diagonalga 6.44 dyumlik bo'lib, AMOLED matritsa qo'llanilgan. Display tasvir aniqligi Full HD Plus formatida. Unda kadr yangilanish chastotasi 90 GHz ga teng. Ekranning o'ziga barmoq izi skaneri integratsiya qilingan va yuzasiga Gorilla Glass 5 himoya shishasi yotqizilgan. Ekranning yuqori chap burchagida qo'shaloq selfie kamera uchun tirqish o'yilgan. Bunaqa yechimni OnePlus avval umuman qo'llamagan edi. Old kameraning asosiy moduli 32 megapiksellik Sony IMX 616 datchigi bo'lsa, ikkinchisi 8 megapiksellik keng burchakli obyektivga ega sensordir. Uning ko'rish burchagi naq 105 darajaga teng. Shu boisdan OnePlus Nord egasiga guruhli selfie tushirish uchun selfie tayoqning keragi ham bo'lmaydi. Smartfonning bosh kamerasi esa ikkita joylashgan 4 modulni va xuddi chaqnoqni o'zida jamlagan. Ular 48 megapiksellik Sony IMX 586 datchigi, 1.75 diafragmali optik barqarorlashtirish tizimi, 8 megapikselli o'ta keng burchakli kamera, 2.25 diafragmali ko'rish burchagi 119 darajalik, 2 megapikselli makro kamera, 2.4 diafragmali hamda 5 megapikselli sag'na chuqurligi datchigidir. OnePlus Nord modeli uchun Snapdragon 765G protsessori tanlangan. Bu yangi smartfonning aprelda namoyish qilingan flagmanlar OnePlus 8 hamda OnePlus 8 Pro qurilmalaridan qolishadigan yagona jihatidir. Kompaniya uni 8 va 12 GB tezkor, 128 va 256 GB ichki xotirali konfiguratsiyalarda taklif etadi. Qurilmaning avtonomligi uchun 4115 mAh akkumulyator mas'ul. 30 wattlik warp charge tezkor quvvatlash texnologiyasi bilan uni atiga 30 daqiqada 70% ga to'ldirish mumkin. OnePlus Nord korpusida 3.5 mm quloqchin tirqishi ko'zda tutilmagan. Unda rasman namdan himoya bo'lmasa-da, kompaniyaning ta'kidlashicha 300 nafar muhandislar jamoasi smartfonni turli usullarda, shu jumladan tomchi va sun'iy ter bilan ham sinab ko'rishgan va qurilma bunga bardosh bergan. OnePlus Nord qadoqdanoq Android 10 operatsion tizim talqini bazasiga qurilgan Oxygen OS 10.5 grafik qobig'i bilan taqdim etiladi. Kompaniya uni 2 xil Blue Marble hamda Gray Onyx rangli korpuslarda 4 avgustdan sotuvga chiqaradi. Smartfonning tezkor ichki xotirasi 8128 GB varianti uchun 399 euro, 12256 GB uchun esa 499 euro miqdorida narx belgilangan. Darvoqe, mazkur kompaniya OnePlus 8 T rusumli yana bitta smartfonni tayyorlamoqda. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dizlayk bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.